İngilizlerini bilse imkoniyatla ko'proq. Endi qaysi fan o'qituvchisi bo'lishidan qat'iy nazar, grantlar hozir ko'p, masalan, rivojlanayotgan davlatlardan ingliz tili o'qituvchilarini Angliyada magistraturada o'qishini moliyalashtiradi. Bizani juda ko'p ingliz tili ustozlari ko'rishayapti deb umid qilaman va ularda ham tajriba oshirish yoki o'sha stajirovka masalalari yoki magistraturada o'qish masalalari tadqiqot qilmoqchiman xalqaro jamiyatda degan o'qituvchilar bo'lsa, ularga shu kichkinagina bo'lsa ham tavsiya berib ketinglar, chunki ustozlarga yordamda to'g'ri hozirgi kunda imkoniyatlar juda ko'p. Masalan, biz o'sha o'qigan 20 yilcha bo'lib qoldi deylik, o'sha Angliyada o'qiganda unga qaraganda hozirgi kunda juda imkoniyatlar ko'p, alhamdulillah. Ulardan foydalanish kerak, izlab topish kerak. Eng birinchisi o'zi o'qituvchi o'zi shu izlanuvchanlik bo'lishi kerak, chunki o'sha ilmiy tadqiqot qilish uchun izlanish ko'nikmasi bo'lishi kerak. Ana o'sha grantlarni ham topish ham bu izlanishni bir nimasi, ko'nikmasini rivojlantirish yo'llari. Grantlar hozir ko'p, masalan, el yurt umidi hozir juda ko'p stipendiyalar beryapti hamma fanlar bo'yicha, nafaqat ingliz tili o'qituvchilari uchun, ham bakalavr, ham magistratura, ham stajirovkalar, ham PhD qilishga imkoniyatlar juda ko'p. Yana masalan, bu Xorimbek bo'yicha o'qiganman, Xorimbek stipendiyasi bu Britaniya kengashi tomonidan administratsiya qilinadi, lekin bu o'zi bir Xorimbek ingliz lug'atshunosi bo'lgan ingliz tili o'qituvchisi va shu ingliz o'qituvchi chet tili sifatida o'qiyotgan o'quvchilar uchun lug'at tuzgan, o'sha Oxford mashhur Oxford University Press nashriyotida ishlagan, faoliyat ko'rsatgan va o'sha Oxford lug'atini tuzgan va shu orqasidan katta u mablag'ga ega bo'lgan. Lekin mana shuni oldim, men bu narsani qaytarib berishim kerak deb u fond tuzgan, hamma mablag'ini shu fondga qo'ygan. U inson o'tib ketgan, bu 60 yildan beri bu fond faoliyat ko'rsatadi va har yili o'sha butun dunyodan rivojlanayotgan davlatlardan ingliz tili o'qituvchilarini Angliyada magistraturada o'qishini moliyalashtiradi. Bu Xorimbek masalan stipendiyasi haqida bilib ko'rishingiz mumkin. O'zbekistonda Britaniya kengashi veb-saytida odatda e'lon beriladi. Bu ikkinchi nima bo'ladigan bo'lsa, imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, uchinchisi bu albatta har bir universitetga o'zligi yozib murojaat qilib, ularni shu dasturlarini ko'rib, ularga topshirib va ulardan o'sha moliyaviy ko'mak ham so'rasa bo'ladi. Ya'ni o'sha imkoniyatlar aslida ko'p va nafaqat ingliz tili o'qituvchilari, aytganimga hamma fan o'qituvchilari, maktab o'qituvchilari uchun masalan AQSh elchixonasini dasturlari bor. T-Excellence deyiladi, ya'ni Teacher Excellence, ya'ni o'sha maktab o'qituvchilarini 2 haftadan 4 haftagacha menimcha, ya'ni o'sha borib stajirovkaga borib, o'sha maktablarini ko'rsatish tajribasi bor, ancha yildan beri bor dasturlar. Menimcha buni ham ko'plar bilmaydi, lekin ingliz tili o'qituvchilar, maktab o'qituvchilari uchun bu menimcha zo'r imkoniyat. Topshiringlar, ko'ringlar. Agar ma'lumotingiz bo'lmasa menga yozinglar, nima qilib beraman. Kommentariyada ularni Instagramdagi va Facebookdagi havola tashlab qo'yamiz. Bemalol o'zlariga murojaat qilsanglar bo'ladi bu masala bo'yicha. Britaniya elchixonasida ham Chimning masalan scholarshipi bor, granti bor, ya'ni bu ham magistraturada o'qishga bunda xohlagan soha. Faqat endi shu bu hammasida endi ingliz tilini bilsa imkoniyatlar ko'proq. Endi qaysi fan o'qituvchisi bo'lishidan qat'iy nazar.